Rasmda ABCD, to'rtburchak va unga tashqi chizilgan aylana tasvirlangan. Agar AB 5 ga, BC 4 ga, CD 3 ga va AD 2 ga teng bo'lsa, u holda burchak ABC'ni ABC'ning kosinusini toping. Ya'ni bir burchakning kosinusini toping. Demak, ABCD to'rtburchak aylanaga ichki chizilgan. AB 5 ga teng, BC 4 ga teng, CD 3 ga teng va AD 2 ga teng. B burchakning kosinusini topamiz. Ya'ni mana burchakni. Keling, bu burchakni beta bilan belgilab qo'yaylik. To'rtburchak aylanaga ichki chizilgan bo'lganligi uchun mana bu burchak, demak pi minus, ya'ni 180 gradus minus beta ga teng. Demak, qarama-qarshi aylanaga ichki chizilgan to'rtburchakning qarama-qarshi burchaklari yig'indisi 180 gradusga teng, ya'ni pi ga teng. Endi masalani ichini boshlaymiz. Buning uchun biz A va C nuqtalarini tutashtiramiz. Mana AC diagonalini o'tkazdik. Endi AC diagonalini ikki xil yo'l bilan topamiz. Bir safar yuqoridagi uch burchakdan topamiz, ikkinchi safar pastdagi uch burchakdan topamiz. Har ikkalasida ham biz kosinuslar teoremasidan foydalanamiz. AC'ni D bilan belgilab qo'yaylik. U holda D kvadrat teng kosinuslar teoremasiga ko'ra 5 ning kvadrati qo'shib 4 ning kvadrati minus 2 ko'paytiruv 5 ko'paytiruv 4 ko'paytiruv kosinus beta mana bunga teng. Ikkinchi tomondan D kvadrat teng, ya'ni diagonalning kvadrati teng. Endi mana bu uchburchakdan ACD uchburchakdan topamiz. 3 ning kvadrati qo'shib 2 ning kvadrati minus 2 ko'paytiruv 3 ko'paytiruv 2 ko'paytiruv kosinus pi minus beta. Kosinus pi minus beta keltirish formulasiga ko'ra minus kosinus beta ga teng. Demak, har ikkalasi ham mana d ga teng, d kvadratga teng bo'lyapti. Mana bu ifodalar. Demak, bu ifodalarni tenglaymiz. O'ng tomonlarini tenglab biz quyidagi tenglamani yozamiz. Bunda dastlab mana buni yozaylik. 3 ning kvadrati 9, 2 ning kvadrati 4, minus 2 kere 3, 6, 2 ga ko'paytirsak 12, minus kosinus beta, minus bilan minus plus bo'ladi, kosinus beta teng. Endi mana bu ifodani yozamiz. 5 ning kvadrati 25, 4 ning kvadrati 16, 10, 40, kosinus beta. Biz kosinus betani topmoqchimiz. Bu kosinus betani chap tomonga o'tkazamiz. U holda 12 kosinus beta qo'shib 40 kosinus beta. 52 kosinus beta. Teng. Endi sonlarni o'ng tomonga o'tkazamiz. 9 dan 25 16 qoladi. 4 ni ham o'tkazsak, bu yerda 12 qoladi. 12 qo'shib 16 28. Kosinus beta 52 ga bir bo'ramiz. 28 taqsim 52. 4 ga qisqartiradigan bo'lsak, 28 ni 4 ga bo'lsak 7, 52 ni 4 ga bo'lsak 13. Demak, kosinus beta 7 taqsim 13 ga teng ekan. Javob B burchakning kosinusi 7 taqsim 13.